uglovoyda ikki yu sakkiz sotix yo'lni yuzi shundoq malый кольцеvoydan 1 kilometr kirganimizda bu tarafimiz o'zi mirobod tumani shundoq yo'lni narigi beti bo'lsa yakkasaroy tumani sakkizinchi raddom ro'paramizda shunga o'xshagan гостиница yoki biznes цentr quraman degan akalarimiz uchun burchak joyda угловойda bunaqasiga ko'cha bu yon tarafimiz ko'cha fasadimizni mana mana shu oldi tarafi o'n uch yarim metr педо территория ham bor ko'rayotganinglardek uyimizni burchak tarafi ko'rayotganinglardek mana ma shunaqa chiroyli archalar ekib зеленай zonalar qilingan proyekt bo'yicha гостиница qilinmoqchi bo'lgan bu joyimiz yo'lni yuzi oldi tarafi nежилой bo'lishi kerak bo'lgan va гостиница kiraverishi yon tarafidan bo'lishi kerak bo'lgan mana uglovoy проходимость ko'ryapsizlar o'zinglar mashinalarni serqatnovi juda qulay buyoq tarafimizda shundoq nukus ko'chadan kirganimizda labi house restoranidan kirib kelaverishimiz boti mirobod tumanida bu joyimiz joylashgan ikki yu sakkiz сотых yo'lni narigi beda yakkasaroy tumani sakkizinchi raddom buyoq tarafimizda bo'lsa shundoq yakkasaroy малый кольцевоyda kirib kel joylashgan bu joyimiz sotilyapti biza joyni egalarini telefon raqamini mana shu yerda yozib qoldiramiz videoni opisaniyasida bemalol bizani nomimizdan murojaat qilaverasizlar